Sallani Instagramga chiqishlaringni maqsadlaring ishlaringni reklama qilib, narxlaringni oshirib olish bo'lgan. Salla odamlarning sharoitini o'ylamaysanlar degan kommentariyalar oxirgi payt juda ham ko'payib ketyapti. Mana shu kommentariy yozayotgan akalarimizga mani munosabatim. Akalar, sizlar qayerdan bilasizlar biz odamlarning sharoitini o'ylamayotganimizni? Balki sharoiti yo'q odamlarnikini kelishtirib qilib berayotgandirmiz, balki hasharga qilib berayotgandirmiz tekinga. Balki bizni u narsalarni olib chiqib ko'rsatmayotgandirmiz mediada. Ko'ngilni keng qilinglar, akalar. Bitta usta chiqib, ishini sifatini chiroyli qilib reklama qilsa, keyin maminchadan qilyapman desa, odamlar darrov kommentariyaga yozishadi. Narx, unaqa narxlarni qayerdan olyapsan deb. Alam qiladigani, o'sha kommentariy yozayotganlarni deyarli 70% o'zimizga o'xshagan oddiy ustalar. Hozirgi kunda usta ustani oyog'iga bolta uryapti. Mana misol, men oddiy ustaman. O'zim ishlayman. O'zim ishlab, mana shu hunarim orqasidan pul topib, свет ga, gazga, suvga, yer solig'iga pul to'layman. Bilasizlar, yildan yilga hamma narsani narxi oshyapti. Nima, ustani haqqi yo'qmi? Yaxshi kiyim kiyishga, yaxshi mashina haydashga, bolalarini yaxshi bog'chada, yaxshi maktabda o'qitishga, yaxshi yashashga haqqi yo'qmi ustani? Ishini nech puldan qilsa ham sifatli qilib, sidqi dildan qilib, klientni rozi qilib, ya'ni uy egasini rozi qilib yuribdimi? Bo'ldi, aralashmanglar. Hamma o'zini ishini bilib qilaversin. Именно mana shunaqa mavzularda video qilgim kelmas edi, lekin majbur bo'ldim, noto'g'ri tushunmaysizlar degan umiddaman. Sallani Instagramga chiqishlaringni maqsadlaring ishlaringni reklama qilib, narxlaringni oshirib olish bo'lgan. Salla odamlarning sharoitini o'ylamaysanlar degan kommentariyalar oxirgi payt juda ham ko'payib ketyapti. Mana shu kommentariy yozayotgan akalarimizga mani munosabatim.